O'zbekiston Respublikasi va Afg'oniston Islom Respublikasi o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada mustahkamlash masalalariga bag'ishlangan uchrashuv bo'lib o'tdi. Videokonferensiya aloqa formatida o'tgan muloqotda sarmoyaviy va mintaqaviy hamkorlikni yanada rivojlantirish imkoniyatlari muhokamalar markazida bo'ldi. O'zbekiston va Afg'oniston iqtisodiy munosabatlari, istiqboldagi rejalar, kutilayotgan qo'shma loyihalar, hamkorlikka oid kelishuvlar, ularning huquqiy asoslari. Qolaversa, mavjud muammolar va bu masalalarga munosib yechim. 2021-yilning 1-oktyabr holatiga ko'ra, ikki davlat tashqi savdo aylanmasi 611 million AQSh dollarini tashkil etgan. Shundan mamlakatimizning eksport ulushi 609.5 million dollar. Afg'oniston Islom Respublikasidan esa import hajmi 1.9 million dollarini tashkil etadi. Bu har ikki mamlakatning savdo-iqtisodiy salohiyati to'laqonli foydalanish degani emas. Kelgusida o'zaro tovar aylanmasini 2 milliard dollarga yetkazish kutilmoqda. Video muloqotda O'zbekiston va Afg'onistonning qator vazirlik va idoralari, savdo-tijorat tashkilotlari vakillari, tadbirkorlar ishtirok etib, ayni masalalarni muhokama etdilar. Pandemiya dunyo mamlakatlari iqtisodiy ko'rsatkichlarining pasayishiga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatdi. O'zbekiston qo'shni afg'on xalqiga shunday vaziyatda ham har tomonlama ko'mak berdi, deya ta'kidladi Afg'oniston tomoni. O'zbekiston Pandemiya davrida ham Afg'onistonga O'zbekistondan insonparvarlik yuklari, shuning barobarida oziq-ovqat va umuman xalq ehtiyoji uchun zarur bo'lgan mahsulotlar kelib turdi. Buning uchun xalqingizga tashakkur bildiramiz. Shu o'rinda Afg'oniston O'zbekiston bilan hamkorlik qilishdan manfaatdor. Mushtarak savdo-sanoat palatasi tuzilsa, uning texnik imkoniyatlari ko'rib chiqilsa, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Tomonlar alohida ta'kidlaganlaridek, video muloqot har ikki tomon uchun ham manfaatlidir. Chunki unda afg'on va o'zbek investorlari va tadbirkorlar o'rtasida onlayn muloqotni davom ettirish, sarmoyalarni o'zaro rag'batlantirish to'g'risidagi bitimni imzolash, ikki mamlakat tijorat banklari hamkorligi, tranzit yuklari, bojxona masalalariga oid ko'plab yangiliklar va yengilliklar xususida so'z bordi. Iqtisodiy munosabatlarimizga oid qator aniq fikrlar bildirildi. Savdo balansini muvozanatlashtirish, yana aloqalarimizni kengaytirish, Afg'oniston mahsulotlarini ham O'zbekiston bozoriga, O'zbekiston orqali tranzit orqali MDH davlatlariga, Yevropa ittifoqi davlatlariga olib chiqishdi. Demak, hamkorlik qilish masalalarini Afg'oniston savdo-sanoat palatasi ham taklifini bildirib o'tdi. Albatta, biz bunga xayrixohmiz. Qarashlar va maqsad bir. O'zbekiston va Afg'oniston Islom Respublikasi o'rtasida mintaqaviy iqtisodiy hamkorlikni yanada mustahkamlashtirish.